Million yillar avval hukmdorlardan biri Shinnok o'z birodarlariga xoinlik qildi va yer saltanatiga bostirib kirdi. Raiden va oqsoqollar Shinnokni to'xtatishdi va uni yo'qlik saltanatiga zindon band etishdi. Shinnokning ishini boshqalar ham davom ettirgan. Ularning orasida tashqi dunyo imperatori dunyoni zabt etish g'oyasini ilgari surgan Shao Kahn ham bor edi. Keyin Raiden imkoniyatlarni tenglashtirish uchun hukmdorlarni Mortal Kombat musobaqasini tashkil qilishga ko'ndirdi. Yer saltanatiga imkoniyat berish uchun. Uzoq vaqt davomida Shao Kahn qoidalarga amal qildi. Urush Mortal Kombat turniridagi Raidenning eng yaxshi himoyachilari bilan birlashadigan maydonga o'tdi. 2 yil avval biz g'alaba qozondik. Lekin Shao Kahn mag'lubiyatdan so'ng tiyilmadi. U Mortal Kombat qoidalarini buzdi va yer saltanatiga bostirib kirdi. Ko'pgina do'stlarimiz, yerning himoyachilari halok bo'lgan va yovuz jangchilarga aylantirilgan. Ammo shuncha narsaga qaramay, biz Shao Kahn istilosini to'xtatdik. Jinoyatlari uchun uni oqsoqollar yo'q qilishdi. Biz bu dahshatli tush ortda qoldi deb o'yladik. Ammo Shinnok bo'layotgan barcha narsalarning ortida turgani ma'lum bo'ldi. Shao Kahnning bosqini va o'limi bularning barchasi uning rejasining bir qismi edi. U yo'qlik saltanatidan qochib hukmdorlar bilan urushni davom ettirmoqchi edi. Nishon to'g'rimizda. Men uchun yengil qo'na olasanmi? Har doim qanday bo'lgan? Yaxshi bo'lgan deb umid qilaman. Mayor? Xo'sh, hamma yig'ilish punktining koordinatalarini oldi. O'rmonning eng chekkasida. U yerda Raidenning samoviy ibodatxonasiga kirish uchun portal bor. U yerda bizni yovuz hukmdor va uning mahluqlari kutmoqda. Hukmdorlar, portallar, uchar mahluqlar, sehrli qilichli ko'r yigitlar. Shinnokni Raidenning ibodatxonasidan haydab chiqarmasak, dunyo yomon tomonga o'zgaradi. U yer saltanatining hayot manbai Jinseyni zaharlamoqchi. Biz bunga yo'l qo'ymaymiz. Kenshi ikkimiz sizlarga qo'shilishimizga ruxsat bergani uchun mayordan minnatdormiz. Shinnokni yo'qlik saltanatiga qaytarib, orqasiga tepishdan mamnunmiz. Bu matohni qo'ndir. Qo'ysang-chi. Ah!
O'liming yaqin. Biroz xulosa chiqarishga shoshilding, to'g'rimi? Vertolyotga qaytish kerak. Sonya, qoch u yerdan. Juda yoqimsiz sovuq. Don't say I never did anything for you. Menga biz tomondaliging ko'proq yoqardi. Yaxshimisan? Bizni askarlardan ko'ra ko'proq omadimiz bor ekan. Ularni Shinnok javob berish kerak bo'lgan vahshiyliklar ro'yxatiga qo'shamiz. Raiden, pastdagi portalning himoyasini kuchaytirish kerak. Yo'q, Fujin. Endi juda kech. Yer saltanatining buyuk jangchilari. Sen bu muqaddas joyni harom qilyapsan, Quanchi. Ket bu yerdan. Ishonamanki, do'stlaring bilan ko'rishishdan mamnun bo'lasan. Sen ularni o'lishiga qo'yib berding. Men ularni hayotga qaytardim. O'lgandan ko'ra yomonroq. Bunday hayot seni ham kutmoqda. Va mening hojam seni sharmandaligingni kuzatadi. Ishini bajardimi? U menimcha tez orada keladi. Jax. Nightwolf. U yoqda. Smoke. Smoke o'lgan. Men Enenraman. Bu sening so'nggi topshirig'ing, Sonya.
Haqiqiy Jax eng yaxshi do'stiga mush tushirmagan bo'lardi. Johnny Cage, seni zavq bilan o'ldiraman. Seni qachondir yaxshi holatga qaytaramiz. Wow. Uni yana ko'rganimdan xursand bo'ldim. Sonya, bu u emas. Mayor Blake, serjant, nima gap? Bu liftmi? Ha, liftni o'zginasi. Sento ota-bobolarimning ruhini o'zida saqlaydi. Ular menga yo'lni ko'rsatishadi. Ular tezroq kela olmaydimi? Tepaga chiqamiz. Chekinamiz. Hoziroq. Olg'a. Sizlar shu yerda qolasizlar. Yo'lni yoping. Endi sen ko'ryapsan, Raiden. Bu sening merosing. Sen ularning qalbini umid zahariga to'ldiryapsan. Sen nimani taklif qilasan? Xuddi 1000 yil avvalgi kabi, sen xoinlik qilgan va yer saltanatiga hujum qilgan payt biz seni to'xtatdik. Yo'qlik saltanatiga qamadik. Va biz buni yana qilamiz. Yorug'lik qanchalik uzoq bo'lsa, soya ham shunchalik uzun bo'ladi. Hayotning merosi bu o'lim, Raiden. Mening tarafdorlarim buni qabul qilishdi va yashashda davom etishdi. Men uchun jang qilishdi. Sen jinsiyga teginmaysan. Teginaman ham. Va yer saltanati haqiqatni biladi. O'limni. O, kechirasiz xonim. Sizni sezmay qoldim. Arzimas odam, ablah muttaham, sen qanday jur'at etding? U meniki.
Tayyormisan? Har doimgidek. U birinchi bo'lib menga qo'shiladi. Yo'q. Hozir menga nima bo'lganini bilmayman, lekin bir narsani aniq bilaman. Unga teginishni o'ylama ham. Sen rostdan ham obro'yingni yo'qotgansan. Johnny Gage, tumor. Yo'q. Yo'q. O'zingni uyingdagidek his et, qariya. Sonya? Johnny? Biz... Ha... Biz uni ushladik. Shu yerda qoling. Bu yerda Sonya bilan tezroq davolanishi mumkin. Quan Chi va qolganlar. Ular yo'q. Bu yerda men katta energiya to'lqinini his etyapman. Quan Chi bilan keyinroq shug'ullanamiz, Kenshi. Bugun biz misli ko'rilmagan darajada katta mukofotni qo'lga kiritdik. Shinnokning tumori. Uning ichida shaxsan o'zlari. Tumorni hukmdorlarga yetkazamiz. Ular buni yo'q qila olmaydi. Buning iloji yo'q. Ular maslahat berishlari mumkin. Shinnokni qochirib yubormaslik kerak. Urush hali tugamadi. Quan Chi qochdi. Sen nega jilmayapsan? U meni Johnny deb atadi. Keyin Raiden meni qandaydir O'rta Yer dengizi jangari to'dasi avlodi ekanligimni aytdi. Hukmdorlar uchun jangchi sifatida tarbiyalangan. Men bu yashil nurni yana chaqira olmadim. Raiden sevgan odamim o'limga yaqin kelgani uchun bu yuzaga kelgan deb o'ylaydi. Sen nima deysan, Kessi? Shunga o'xshash narsani chaqira olasanmi? Yoki tabiat senga bu borada saxiylik qilmadi? Qo'ysang-chi, Jin. Bizga bunaqa yorishish Darfurda, Eronda, Kurdistonda kerak bo'lgani yo'q, to'g'rimi, Jeki? Bu aniq. Shaolin rohiblari seni u yerga yuborishmadi, a, Jin? Men juda ko'p narsalarni ko'rdim va Takeda ham sizning ko'zlaringiz olayib ketar edi. Tinchlaning. Siz bu yerdasiz. Chunki bunga loyiqsiz. Siz barchangiz go'zal va betakrorsiz. Oppoq qor kabi. Endi men mukofotlarni ko'rmaganim uchun ehtimol siz buni bilmayapsiz. Bugun jamoamiz 6 haftalik bo'ldi. Kotib Blake bizning muvaffaqiyatlarimizdan mamnun. Agar uni yuziga tupursak ham bizning muvaffaqiyatlarimizdan mamnun bo'ladi. Janob Kejdan ushbu jamoani yig'ishni so'rashga uni aqli yetdi. Shirai Ryu meni tanlaganidan xursandman. Yangi yerlar, yangi yuzlar. Kotiba aytganidek, biz qariyalar ertami kechma iste'foga chiqamiz. Yangi avlodga yo'l berish vaqti keldi. Shaolin, maxsus kuchlar, Shirai Ryu birgalikda. Guruh uchun birinchi vazifa Linkoy ibodatxonasiga borishdir. Buyuk ustozdan uzoq vaqtdan beri biror xabar bo'lmadi. Ular hali ham biz tomonda ekanligiga ishonch hosil qilishimiz kerak. Agar tashqi dunyoda biror ko'ngilsizlik bo'lsa, ular bizni himoya qiladi. Siz uni bu yerga olib kelishingiz kerak. Agar Sub-Zero hamkorlik qilishdan bosh tortsa, umuman hayron bo'lmang. Tashqi dunyo haqida nega tashvishlanish kerak? Men Kotalkan Reykoning bitimiga rioya qiladi deb o'ylar. Rioya qiladi, ammo u yerda fuqarolar urushi bo'lyapti. Agar isyonchilar g'alaba qilsa, bitim tugaydi.
20 million. Imperator. Bu nima degan gap? Poyafzalni kir qilganga ham arzimaydi-ku. Kotalkan senga har doim halol narx taklif qiladi, Kano. Ha, albatta. Men aytmoqchimanki, yangi qurollar, men beradigan ma'lumotlar hammasi yo'q bo'ladi. Tashqi dunyoda tugamaydigan fuqarolar urushiga ega bo'lasizlar. Keyin biroz dam olsam bo'ladi, a? Sen Milina qayerdaligini bilasan. Butun isyonkor qo'shinini ham. O'ylaymanki, bu 50 dan arzon bo'lmaydi. Men zarba berishim kerak. Darhol. Bu urushni tugatish kerak. Ular bizni kuchimizni zaiflashtiryapti. To'g'ri. Biz kelishdikmi? Nima bo'lyapti, Divora? Imperatorni tashvishga soladigan hech narsa yo'q. Muammo oldinda. Ushbu shaxs buni hal qiladi. Kotalkanning yo'lini bo'shating. Hoziroq. Tarkatanlar o'z o'rnida. Buyrug'ingizni kutamiz. U allaqachon berilgan, azizim Taniya. Ekipajni to'xtatish bema'nilik. Imperatorni o'ldirish esa. Soxta imperator. Bu haqiqiy kuchni talab qiladi. U senda bor, Milina. Lekin sen uni ishlatishni xohlamaysan. Uni qo'llash meni azoblaydi, Rain. Menga vaqt kerak. Yurish kutilganidan erta bo'ldi. Qachonki xohlasa, yomg'ir yog'adi. Buni ahamiyati yo'q. Agar Kano unga to'langan ishni bajarsa. Qani, bo'linglar. Sen oxirgi so'zlaringni aytding. Sen meni xafa qilding, Kano. Menga yordam taklif qilib yolg'on gapirdingmi? 50 millioning o'zingga buyursin. Milina sening boshing uchun 2 barobar ko'proq to'lashga tayyor. Sen oyoq kiyimimning kiriga ham arzimaysan.
sen Edeniyalik tanıyasan. Meni eslaganingdan xursandman, Kotal. Men Milinani kim ozod qilganini hech qachon unutmayman. U ozod Edeniyani qurishga so'z berdi. Sen buni rad etding. Birlashgan tashqi dunyo dushmanlarga kuchli turib bera oladi. Sen hech qachon uni birlashtira olmaysan. Menga faqat sening isyoning xalal beradi. Agar Milinaga ishonayotgan bo'lsang, ahmoqsan. U menga xalal bermoqda. Va bu oxirgisi bo'ladi. Milina. Men Kanoni seni o'ldirish uchun jo'natdim, ilon. Yana bir Edeniyalik. Xuddiki yarim hukmdor. Men Argusning o'g'liman. Men faqatgina oddiy aholi tomonidan hukmdor deb e'lon qilinmaganman. Ishonchim komil. Milina sening niyatlaring haqida biladi, Argusning o'g'li. Men senga qalloblik qandayligini tushuntirib bermoqchiman. Va hukmdorlik haqida ham. Endi sen jim bo'lasan. Sen unga boshqa teginmaysan. Lekin men teginaman. Men otam Shaokanga voris sifatida. Men Milina tashqi dunyo kaniman. Seni qatl etishga buyuraman. U bugun qatl etiladi. Sen xoinliging uchun javob berasan, Milina. Aybingni qoning bilan yuvasan. Zinadan yuqoriga qarab. Olov yoqasigacha. Mening imperatorim nimani ko'rdi? Arzimas kuchuk. Shavqatsiz yaguarga aylandi. Qo'ngandan so'ng darhol bo'linamiz. Jeki va men janubdan boramiz. Siz ikkingiz g'arbdan. Bu yerda uchrashamiz. Shimoliy kirish joyida. Keyin nima? Shunchaki olamiz va ketamizmi? Qarshilik qilsa qopga solamiz. Qarshilik qilish ehtimoli sen o'ylagandan ko'ra ko'proq. Xavotir olma. Agar shunchalik yetib borsa, Sub-Zero nima bo'lganini tushunmay ham qoladi. Mudofaning old chizig'i buyrug'ingiz bo'yicha ortga qaytarildi, buyuk ustoz. Tasdiq bor. 4 ta begona.
Mehmonlarimizni xushnud etish vaqti keldi. Xo'sh, men shu yerda. Sen va Jin nariga tomonga. Qimirlang. Tayyormisan? Janursan. Ey sen, men sen bilan. Sizlar bu yerga taklif qilinmadingiz. Tashrifingiz maqsadini ayting. Buyuk ustoz, siz biz bilan ketishingiz kerak. Men serjant. Sen mendan yordam talab qilyapsan, ammo sen chorasizsan. O'rab olingansan. Qo'lingdan nima keladi? Otam doim sizni hurmat qiladi, Sabziro. U siz bilan gaplashmoqchi. Gaplashish. U buni barchadan yaxshi biladi. Yaxshi. Kuch ishlatishimizga to'g'ri keladi. Olg'a, shoshma. Cassandra Cage. Sen bu guruh komandirisan, lekin senga quloq solmayaptilar. Onang nima qilgan bo'lar edi? Vaqtni bekorga cho'zishni bas qil. Sen onangga o'zing o'ylagandan ko'ra ko'proq o'xshaysan. Sen qobiliyating evaziga fikrlarimni o'qiy olishing kerak edi Takahashi Takeda. Kenshi undan qanday foydalanishni o'rgatganiga aminman. Otam menga ko'p narsani o'rgatgan buyuk ustoz. Unda ko'ramiz. Sen otangdek emassan. Hozircha unday emas. La'nati. Sen kelishingni oshkor qilib qo'yding, Jacqueline Briggs. Mutaxassis Briggs. Ha, armiya qoidalari oilangiz uchun juda ahamiyatli. Men ham xuddi otamdekman. Men sizlarni do'st deb o'ylar edim. Bizning tarjimai holimizda bir qorong'u bo'lim bor. O'zingga haddan tashqari qattiq qo'l bo'lma, mutaxassis Briggs. Aldamchi usul, qoyil, konjin. O'rtoqlaring bilan o'yin kulgi qil, ammo boshlig'inga qo'pol muomalada bo'lma. Buni eslab qolaman. Agarda birorta o'rtog'im bo'lib qolsa. Soxta jasurlik senga yarashmaydi. Biror g'oya bormi? Sub-Zero, gaplashib olaylik. Bu imkoniyat o'tib ketdi. Reja bormi, Keych? Eski usulda ishlashimiz kerak edi, Jin. Agar bizni o'ldirsang, o'zingga yaxshi bo'lmaydi. Ha. Menimcha ham shunday. Shuo, Dang Jin. O'xshadimi? Bu shunchaki mashg'ulotlar.
Jinursan. Qanday qilib bilmadim. Sen va do'stlaringdan umid bor, Cassandra Cage. Ammo sizlar hamjihat bo'lishingiz kerak. Bo'lmasa sizlardan omad yuz o'giradi. Umuman olganda tashrif sizlarga yoqqan bo'lsa kerak. Linkui bizni yo'q qilib tashladi. Balki seni o'zingnidir. Orqangdagi muzli botinkalarning izi yomon ko'rinmayapti. Qo'ysangiz-chi. Men uchun barchangiz g'oliblarsiz. Yangi buyruq. General Blade'dan. Asosiy topshiriq. Tashqi dunyo aholisi. Yer saltanatida. Bosqinmi? Bo'lishi mumkin emas. Qo'rqib ketmadingizmi yana janob Keych? Tashqi dunyoliklar bilan shug'ullana olaman. Ular qachon ko'rinishdi? Portal bir necha soat avval ochildi. 5000 ga yaqin qochqinlar. Tashqi dunyodagi fuqarolar urushi tufayli. Ular yer saltanatiga kelishga tavakkal qilgan bo'lsa, demak ishlar yomon. Sizlardan keyin. Linkui bilan bo'lgan ishdan tushkunlikka tushma, o'g'lim. Aytishga oson. Rahmat Kenshi. Siz va janob Keych bizga qo'shiling. Serjant Keych, guruhingiz bilan bir joyda turing. Bu Li Mei. U o'z xalqi uchun yer saltanatidan panoh topishga umid qilmoqda. Bizning qishlog'imiz Sundo jangning qoq markazida edi. Biz arang qochib qutuldik. Urush bu urush. Sizni xafa qilishni xohlamayman, lekin siz tashqi dunyoda aynan shu maqsadda yashaysiz, shunday emasmi? Endi hammasi boshqacha. Qo'zg'olonchilar boshlig'i Melina g'alati qurolga ega. Bir lahzada butun qo'shinlarni yo'q qiladi. Bunda halollik yo'q. Bu jang emas. Bu qurol haqida yana nimalarni bilasan? Talisman. Oltindan, o'rtasida tosh bor. Melina shunchaki alvon nur bilan mo'ljallamasdan yakson qilmoqda. Bu juda ajoyib. Hozir emas, serjant Keych. Unga tumor bo'lsa kifoya. Uni qo'li baland keladi. Imperator umidsizlikka tushmoqda. O'rtada kim bo'lsa, badal to'lamoqda. Agar bu men o'ylagan tumor bo'lsa, hammamiz badal to'laymiz. Biz Shinnokning tumori haqida gaplashyapmizmi? Bo'lishi mumkin emas. Ombor, seyf, soqchilar, maxsus kuchlar, Shaolin, unga hech kim kira olmaydi. Men ishonch hosil qilishim kerak. Qoyil, bu yer juda shinam ekanmi? Sen menga yer saltanatlik bir kishini eslatding. U biz bilan birga keldi. U ham hamma narsani hazilga yo'yadi. Shunaqa yoqimtoymi? U yer saltanatidan edi. Va uning bir ko'zi qizil nur bilan yarqiradi. U kim haqida gapiryapti? Kenshi, Li Mei bilan birga bor. Men qochqinlar lageriga boraman. Qochib ketmasdan avval uni ushlayman. Men sen bilan Polkovnik Flekdan lager mudofaasi to'g'risida ma'lumot ol. Nima uchun? Keyin bu yerga qaytib kelmaysan. Biz siz bilanmi? Yo'q. Li Mei rost gapirganini bilish uchun Kotilkandan tasdiq olaman. Sen guruhing bilan tashqi dunyoga jo'naysan. Bilmadim, bu yerda osmon binafsha bo'lsa kerak deb o'ylardim. Internetdagi narsalarni hammasiga ham ishonish kerak emas. Sen bularni qayerdan bilasan, ekspert? Shaolin yilnomalari. Tashqi dunyo haqida ko'p narsalarni bilaman. Haqiqiy tajriba o'rnini hech narsa bosa olmaydi. Unda sen nega bizning komandirimizsan? Kelinglar, topshiriq haqida o'ylaylik. O'ylashimcha, Li Mei haqiqatni gapirgan. Bosqin Reyko bitimini buzadi. Tashqi dunyodan kim kelsa, unga ishonib ketish mumkinmi? Agar tashqi dunyo bizning ittifoqchimiz bo'lsa, unda nima uchun bizga urushda yordam bermadi? Kuanchi va uning to'dasiga qarshi, arvohlarga qarshimi? Jekining otasi singari. Ahmoq. Bu hamkorlik emas.
balki hujum qilmaslik uchun bitta. Tashqi dunyo bizning ittifoqchimiz emas. Agar vaziyatni hisobga olsang, uni osonroq ifodalashing mumkin. Sizlarga nima kerakligini tushuntiring va nima uchun biz sizni o'ldirmasligimiz kerak. Men sening fikringni ko'ra oldim. Sen tashqi dunyolik emassan. Men ham xuddi siz kabi yer saltanatidanman. Tashqi dunyoda mening xo'jayinim Kotalkan. Demak, men ham tashqi dunyodanman. Sizga nima kerak? Biz elchilarmiz. Biz Kotalkan bilan uchrashishimiz kerak. Mana bizda Raidenning muhri bor. Bunday matohni mana bu do'kondan ham olishim mumkin. Quloq sol. Sen bizni qamoqqa olishing, o'ldirishing mumkin. Lekin biz haqiqatni gapirsak, senga pul berishadi. Aksincha bo'lsa yomon bo'ladi. Sen bizni Kanning oldiga olib borasan. Men seni boshlab keldi deb aytaman. Ehtimol sen mukofot olasan. Sen hech narsa yo'qotmaysan. Ortimdan yuring. Ushbu notinch davrda biz har qanday resursni imperatorimiz qo'lida qurol deb hisoblashimiz kerak. Uning ruxsatsiz biror narsani olish Kotalkanning qo'lidan o'g'irlikni anglatadi. Shuning uchun o'g'irlikda aybdor deb topilganlar o'lim bilan jazolanadi. Lekin men och edim. Hukm ijro etiladi. Darhol. O'lim? Mayda o'g'irlik uchun? Qayerdaligingni unutma. Jin? Qoch bu yerdan. Bola qol. Senga ishonib bo'lmasligini bilar edim. Ishonch darsi. Yollanma soqchidan. O'rganishga hech qachon kech bo'lmaydi. Men tez o'rganaman. Qani o'ynaymiz, to'r. Hamma qizlarga o'xshab ponini olib yursa bo'lmasmidi? Simbiontlar haqida yilnomalarda yozilmagan edi. Muammo izlayapsanmi, qiltiriq? Muammo seni topdi. Yaqindan tanishganim uchun xursandman. Afsus, seni esing past. Xo'sh, hamma sog'mi? Siz yer saltanatidansiz, shundaymi? Ushbu shaxs sizning tashrifingiz haqida ko'proq narsa bilishni istaydi. Biz Kotalkanni ko'rishni xohlaymiz. General Blade, siz tashqi dunyo ishlariga xalal berdingiz. Bu o'lim bilan jazolanadi. Menimcha buni qayerdadir eshitganman. Ammo Reiko bitimini hurmat qilganimiz uchun biz imperatorga xabar beramiz. Shu yerda kuting.
Fursatdan foydalanib tushuntirib bera olasanmi? Bu yerni qanday joy deb o'ylading? Qanday qilib mayda o'g'rilik uchun tavakkal ish qilganingni tushunmayapman. Chunki hamma o'g'rilar ham to'g'ri yo'lga solib bo'lmaydigan emas. Bu narsa men uchun sarmoya sifatida emas, balki xotira sifatida qadrlidir va uni o'g'irlashni keragi yo'q edi. Bu oilaviy yodgorlik. Uni senga bera olmayman. Seni oilang buni menga amakivachchang Laoning xotirasi uchun tuhfa etgan. Uning o'limidan so'ng. Sen uni o'limida aybdorsan. Sen uni Shao Kahn bilan jang qilishiga qo'yib berding. Keyin uni bo'ynini qayirib tashlashini shunchaki tomosha qilding. Sen juda uzoqdan kelding, Kunjin. Yo'q. Unchalik uzoq emas. Shunchaki ketishimga qo'yib ber. Kung Lao'ning avlodi. Bu Kung Lao'ning vorisi. Oddiy o'g'ri. Nahotki mening ibodatxonamga bemalol kira olaman va qaytib chiqib keta olaman deb o'ylading. Mening roziligimsiz. Sen meni hujum qilishimni xohlading. Nima uchun? G'azabingni bosish uchun. Shunda meni xotirjam tinglashing mumkin. Lekin bu meni battar qildi. O'zingga bo'lgan nafrat bu sening baxtsizligingdir. Sen uchun yana bir yo'l bor. Ajdodlaring sharafiga loyiq yo'l. Senga munosib yo'l. Wuxi akademiyasiga bor. Shaolin ordeniga qo'shil. Xuddi qachonlardir Kung Lao qilgani kabi. Unday qila olmayman. Ular qabul qilishmaydi. Ular uchun qalbingdagi narsalar muhim. Boshqa narsalar haqida o'ylama. Endi juda kech deb qo'rqaman. Hechdan ko'ra kech, Kunjin. Qochqinlar haqidagi xabar meni xavotirga soldi. Men ularni yer saltanatiga chiqqanlari haqida bilmas edim. Biroq men yer saltanatidan mehmonlarni taklif qilmaganimni bilaman. Ayniqsa hukm bajarilishiga xalaqit beradiganlarni. Sizlar Milinaning sheriklari emasligingizni qayerdan bilaman? Ehtimol u yangi kuchga ega bo'lib, yangi do'stlar orttirgandir. Do'stlar? Yo'q. Yo'q, biz undagi tumorni Shinnokniki egalligiga amin emasmiz. O Shinnokning tumorini menga qarshi ishlatmoqdami? Yer saltanat saqlashga va himoya qilishga va'da bergan. Tashqi dunyodan hattoki so'rashmagan ham. Bizga hujum qilishdi, tashqi dunyoga emas. Kotalkan, quyoshni kuydiruvchi olov. Biz sening o'g'irlik bilan bog'liq xabaring uchun shu yerdamiz. Sening hukmronligingga aralashish niyatimiz yo'q. Hech bo'lmaganda bitta yer saltanatilik quloqqa yoqadigan gapni ayta olar ekan. Yer saltanatidagi so'zlar esimda. O'g'rining or-nomusi diplomatga qaraganda ko'proq. Mening omadim kelib har ikkisi ham bo'ldim imperator, lekin men haqiqatni gapiryapman. Siz Milinaning ittifoqchilarisiz. Hukmni bajaring. Kotalkan, tashqi dunyo qonunlariga ko'ra men himoya huquqini talab qilaman. Jangda Nima? Sen jang qilmoqchimisan? Barcha ayblovlarimizni olib tashlash uchun. Bunday iltimosni rad etish ayblovchi uchun sharafsizlikdir. Sen tashqi dunyo haqida ko'p narsalarni bilasan.
Bilib qo'ying, olishuv o'limgacha boradi. Sen hech narsa yutmading. Yana bir necha soniyalik hayot. Endi nima, imperator? Sizga qarshi ayblov bekor qilindi. Men barchaga Yer saltanati tashqi dunyo uchun tahdid solmayotganini aytaman. Endi meni o'ldir, ishimni tugat. Sen unday qilmasang kerak. Hayoting o'rniga men sening qo'llab-quvvatlashingni talab qilaman. Agar tumor Milinada bo'lsa, uni birgalikda olishimiz osonroq bo'ladi. Imperator, ularga ishonib bo'lmaydi. Devora, nahotki tushunmayapsan. Men ulardan qarzdorman. Sen bizga hurmat ko'rsatding, Kotalkan. Bizning hurmatimiz cheksiz, dengiz kabi. Men General Blade bilan gaplashaman. Unga xabar beraman. Yangi kelishuvimiz haqida. Xabar berganingiz uchun tashakkur, serjant. Kotalkan bilan qoling. Keyin nima qilishni, men kanonni ushlagach hal qilamiz. Yaxshi ona, aloqa tugadi. U hali ham shu yerda. Men sezyapman. Bayonot bering. U qochqinlardan biri, shimoliy perimetrdan topilgan. Bu aniq kanonning ishi. Limeyga xabar bering. Biz tekshiruv olib boramiz. Reyden, nimani bilding? Shinnokning tumori o'g'irlangan va nusxasiga almashtirilgan. La'nati. Nimadir g'alati. Keyinroq gaplashamiz. Reyden? Reyden. Leytenant, Fort Charlesga atriyat yuboring. Reyden bilan bog'laning va menga xabar bering. Nima bo'lyapti? Polkovnik Fleck haqida yangiliklar bormi? U so'radi. Nega meni bezovta qilyapsan? Va men javob berdim. Chunki mening sobiq xotinim qayoqqa? Sen shunchaki keta olmaysan. Men ham ishdaman. Bu mening qarorim emas. Do'sting kotiba Blake rahmat ayt. Aynan, mana shu tufayli biz ajraldik. Sen faqat ish haqida o'ylaysan. Biz va Kestiga hech qachon vaqting bo'lmagan. Meni vazifalarim ko'p edi. Kechir, butun e'tiborimni senga qarata olmadim. Oilang, seni ishidan ko'ra ko'proq o'ylagan vaqtlar bo'lgan. General. Yo'q, bu yerda hech qanday yovuz jodugarlar yo'q. Masxarabozlik yetadi. Kuanchi uyini tozalab qo'yganda zarar qilmasdi. Bu yer sendan ko'ra toza. Meni Kuanchi bilan solishtiryapsanmi? Faqat gigiyena masalasida. Bu nima bo'ldi? Yaxshisi teginma. Ha, qani? Seni sarguzashtlarga bo'lgan qiziqishing qani? Sarguzasht izlayapsanmi? Mana senga. O't och. Menga sizning askarlaringiz kerak emas, ammo siz va janob Gage menga juda yaxshi xizmat ko'rsatasiz. O'lganingizdan so'ng. Ta'tilga chiqish vaqti kelganini his etmayapsanmi? Seni zo'r deb o'ylagan edim.
Quanchi, sen yutqazding. Biroz shoshilmang, Blade xonim. Bu muqarrardir. Johnny! Seni o'liming uzoqqa cho'zilmaydi. Bunday bo'lmaydi. Meni kechir, Jax. Men seni olib ketaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bilasanmi? Qon odatda ichkarida bo'lishi kerak. Raiden, joduni orqaga burishimiz kerak. Ata, Romeleko, Estoltika, Arventika. Ata, Romeleko. O'xshayapti. Sen uni qutqara olmaysan. Sen zaifsan, Raiden. Johnny Cage meniki. Yo'q, u meniki. Uni qutqar. Men bu ablah bilan shug'ullanaman. Bu senga loyiq bo'lgan narsalardan biri. Sonya Blade, Quan Chi bilan aloqa to'liq uzilmagan. Muammo emas. Yo'q. Qolganlar ham hayotga qaytdi. Men Quan Chi'ning qora afsonini o'zimniki bilan birlashtirdim va ularning ruhlarini tiklashga muvaffaq bo'ldim. U yashaydimi? Men aytmaganmanmi? Uni qo'lidan keladi. Meni o'lguday qo'rqitding. Yana ular meni qo'rqinchli filmlarga mos kelmasligimni aytishgandi. U yo'qoldimi? Qanday qilib ortidan boramiz? U kutadi. Hozir seni va qolganlarni yer saltanatiga qaytarishimiz kerak. Nega bunchalik cho'zilib ketdi? Isming Rim Adokaire. Rahmat. Navbatdagi ko'rinishidan sen Kano bilan yaqindan tanishsan.
Ha, men boshqacharoq ta'riflagan bo'lardim. Ko'p yillar davomida men uni izidan yurdim. Lekin Shinnokning bosqinidan keyin u tashqi dunyo tomon qochdi. U nimaga qaytdi? Asosiysi u... topildi. Qo'lga tushding. Adashib qoldingmi? Salom, quyonchim. Anchadan beri ko'rishmadik. Seni sog'indim deya olmayman. Bu General Blade. Menga darhol harbiy patrulni yuboring. Kel, bu oramizda qolsin. Kelishuv. Ozodlik evaziga ma'lumotlar. Men iskirtlar bilan muzokara qilmayman. Yaxshi. Agar onasi bunday qaysar bo'lsa, unda qizi bilan gaplashamiz. Agar unga xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Agar jahlimni chiqarsang, Kessi Kano amakisi bilan tanishadi. Qasam ichib aytaman, seni o'ldiraman. Yo'q, sen bilan ishimiz hali tugamadi. Yaxshi. Yaxshi. Qo'yib yubor. Sonya, tinchlan. Meni o'ldirsang, tumorni topa olmaysan. Sonya, bizga bu ma'lumot kerak. Sonya, keyinchalik o'zing afsuslanadigan ish qilma. Gapir. Kuvatan changalzorimi? U yerda kamida 2 tarkatan atriyadi bor. Ularni topib olishmaslik uchun doimo ko'chib yurishadi. U yerdan uzoq emas. 200 km bo'lishi mumkin. Nima qilishni bilasan? Ha, ona. Omad. Aloqa tugadi. Senda yangiliklar bormi? Yer saltanatidan. Kano gapirdi. U Milinani qayerdan topish kerakligini ko'rsatdi. Tumor unda, ammo u juda yaxshi qo'riqlanadi. Biz darhol hujum qilamiz. Ikki tomondan zarba berishimiz mumkin. Armiya Milinaga hujum qiladi. Uni chalg'itadi. Ushbu shaxs tumorni qo'lga kiritadi. Yolg'iz emas. Ushbu shaxs sen bilan birga boradi. Lekin bu yerda niqoblanish muhim. Sen meni eshitmadingmi? Sen asosiy zarbaga yordam berishing mumkin. Devora, biz uning iltimosini bajaramiz. Va men nihoyat Milinadan xalos bo'laman. Ushbu shaxs sizning sabablaringizni tushunadi, ammo boshqa xulosaga keladi. Boshqalar kabi ushbu shaxs Milinani hukmdor sifatida ko'rishni istamaydi. Ammo sizning rejangiz amalga oshishiga kafolat yo'q. Shuning uchun Zaterralik do'stimizni taklif qildim. Menga quloq soling. Milina haqida ko'p narsalarni bilaman. Tez orada uni isyonkor hukmronligi yakun topadi va Koatal uchun yo'lni bo'shatadi. Sen nimalar haqida bilasan? Mana ular qayerda ekan. Sening 3 maslahatching oqsochlarga o'xshab pichirlashyapti. Qiziq, nima haqida ekan, ha? Sen bizning maslahatlarimizga quloq solishing kerak edi. Yo'qlik saltanati bilan urush avj olmoqda va men yer saltanati bilan yarashishni talab qildim. Men otamning qotillari bilan muzokara qilgandan ko'ra o'lganim yaxshiligini aytganman. Xavf kirib kelmoqda. Sen to'g'ri qarorlarni rad etyapsan. Sen butun saltanatni xavf ostiga qo'yyapsan. Bu isyon qo'zg'atmaydimi? Oxirgi gaplaringni gapirib ol. Tilingdan ajralishingdan avval. Aslida Shao Kanning vorisi sen emassan. Shang Tsung uni go'sht chuqurida tayyorladi. Buni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Sening taxtga da'voing noo'rin. Bunga qanday jur'at etding? Men Shao Kanning ko'rsatmasiga binoan uning vorisiman. Ha, shunday bo'ldi. Ammo tashqi dunyo yangi yo'l boshchiga muhtoj. Senmi?
Kalta fahm oshtek. O'ldiring uni. Ushbu shaxs endi Milinaga xizmat qilmaydi. Qirolichangni himoya qil. Bizning xo'jayinimiz Shao Kan o'ldi. Kimga xizmat qilishni o'zimiz tanlaymiz. Sen hali ham Melina tomondamisan? Shao Kan mening dunyoyimni zabt etdi. Men unga sodiq qolishim kerak. Men uning so'nggi irodasini sharaflayman. Baraka endi yo'q. So'nggi ittifoqching seni tark etdi. Uni olib keting. Biz tashqi dunyoning yangi hukmdoriga xizmat qilishga tayyormiz. Demak siz Kotal Kanga xizmat qilasiz. Mana u. Taslim bo'lish uchun keldingmi, sotqin? Sotqinlik haqida gapirishga qanday jur'at etding? Ushbu shaxs seni taxtni orzu qilayotganingni biladi. Men uning maslahatchisiman. Tumorni o'g'irlashni men rejalashtirdim. U ko'pchilikni bir urinishda yo'q qila oladi. Har ikki tomon zaif bo'lganida sen bo'sh qolgan joyni egallab olasan. Mening rejam ham xuddi shunday. Afsus, uni amalga oshishini ko'ra olmaysan. Seni hiylalaring tugadi. Do'stingni tashlab ketasanmi, Devora? Yakkaligingizni hurmat qilib, orolingizni chetlab o'tganimizga xalqingiz ishonadi. Aslida esa biz sizlarni shunchaki yoqtirmadik. Kaitinglar rostdan ham yolg'izlikni yaxshi ko'radi va men bunga hozirroq erishaman. Hozirroq ikkita edeniyaliklar o'ladi. Biz do'st emasmiz deding bilaman. Lekin sen ularni o'ldirmaysan. Aytgancha, boshim sog'. Juda sog'. Ketdik. Chetga o't. Bu juda yoqimsiz. Tifora. Ushbu shaxs seni tumordan uzoqqa ketmasligingni bilar edi. Sen meni taxtimni tortib olding. Endi uni qaytarib olish imkoniyatidan mahrum qilmoqchimisan? Hech qaysisi senga tegishli emas. Sen kimsan bunday gapirgani? Men ham sendan bir narsani tortib olaman. Seni hayotingni. Seni o'limingdan ushbu shaxs mamnun bo'ladi.
bekorchi gaplar yetadi. Ishimni tugat. Otamning oldiga borishim uchun. Sen imperator qo'lidan o'lishga loyiq emassan. Men ushbu ishni sodiq bosh vazirimga topshiraman. Isyon yakuniga yetdi. Bu uchun rahmat. Men albatta hozir ovqatlana olmayman. Ijozatingiz bilan biz yer saltanatiga qaytamiz. Tumorni joyiga qaytaramiz. Nima qilyapsiz? Tumorni yer saltanatiga ishonib topshirib bo'lmaydi. U menda qoladi. Reiko bitimiga binoansiz, meni bitim endi tashvishga solmaydi. Sizlarning foydangiz tegishi mumkin, agar Raiden bu uchun keladigan bo'lsa. Ushbu shaxs ularni aldadi. Tumor Kotalkanning qo'lida. Sen uni olib kela olasanmi? U ishonadigan yagona shaxs menman. Sen shuncha yillarni tashqi dunyo taxtining oldida o'tkazganing bu katta muvaffaqiyat, Devora. Ularning orasida hukmdorimizning shogirdi borligini sezishmadi. Ushbu shaxs Shinnokka xizmat qilish uchun yashaydi. Juda soz. Endi uni oldimga olib kel. Darhol yetib boraman, Quanchi. Hojam. Tashqi dunyodan yangiliklar bormi? Tez orada Shinnok ozod bo'ladi. Qal'aga tezroq borishimiz kerak. Muammo bormi? Ikkita muammo bor. Xotining menga seni qayerdan topish mumkinligini aytdi. Vera bilan yaxshi suhbat qildingizmi? Har doimgidek. Bu natsionalmi? Men bundayni hech ko'rmaganman. Sen qishloq texnikasini muhokama qilish uchun kelmagan bo'lsang kerak. Sen haqsan. Ishga o'taylik. Sening yordaming kerak. Mening yordamim? Bilaman, mening haqqim yo'q. Sen nimani xohlashimni bilar eding. Jeki o'z ixtiyori bilan qo'shildi. O'zi oldimga keldi. Bilaman. Quloq sol. Nima uchun Jekini maxsus kuchlarga qo'shilishini xohlamasligingni bilaman. Nima uchun iste'foga chiqqaningni ham. Agar men Quanchining kallakesarlaridan biri bo'lish xotirasi bilan yashashim kerak bo'lsa, miyam allaqachon portlab ketgan bo'lardi. Sen Verani bilasan-ku. U bunga yo'l qo'ymas edi. Xo'sh, nega senga yordam kerak? Tashqi dunyo qochqinlari bilan bog'liqmi? Undan yomonroq. Shinnokning tumori. U Milinada. Jin ursin. Sarinaning xabar berishicha, Quanchi yo'qlik saltanatida ko'ringan. 25 yil davomida hech qanday gap yo'q edi va to'satdan paydo bo'ldi. Shinnokning tumori o'rtaga tushdi. Bu tasodif bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun sen bizga keraksan. Sen
quvonchingni yaxshi bilasan. Shartnomangni yangilamaymiz. Kuzatuvchi bo'lasan. Keyt. Jaks. Nima bo'ldi? Shunchaki bir qarab qo'ymoqchi edim. Balki meni ko'ndirishga yordam berarsan. Axir o'tgan safar buni juda yaxshi uddalagansan. Hech bo'lmasa harakat qilib ko'rganman. Sen bizga keraksan, Jaks. Quanchini ushlashimizga yordam ber. Agar u tumorni qo'lga kiritsa, hammamiz xavf ostida qolamiz. Xo'sh, Jeki qayerda? Tashqi dunyoda. Kessining guruhi bilan tumorni izlashmoqda. U uddalaydi. Tez orada ulardan missiya bajarildi degan xabarni eshitamiz. Nima deb o'ylaysizlar? Ular bizni o'ldirmoqchimi? Buni allaqachon qilishlari mumkin edi. Agar Kotlkan bizni Kalizeyda mehmon qilmoqchi bo'lmasa. Agar ular bizni o'ldirmasa, onam meni o'ldiradi. Bu aniq. Generalning qizi bo'lish qiyinmi? Buni tasavvur qila olmaysan. Men tasavvur qila olaman. Mening bobom Shang Tsungni taslim qilgan. Yerni qutqargan. Bu haqida oilaviy majlislarda tez-tez eslanadi. Bu 600 yil avval edi. Bu xuddi kecha bo'lganga o'xshaydi. Hech qanday bosim yo'q. Men bir umr tayyorgarlik ko'rdim. Men deyarli har qanday chaqiruvni qabul qilishim mumkin. Ammo men o'zimni haliyam noloyiq kech deb his etyapman. Hech bo'lmaganda kimdir senga umid bergan. Men otang bilan yaxshi do'stlarsiz deb o'ylardim. Hozir shunday. U uzoq vaqt yo'q bo'lib ketgan. Men seni tushunaman. Yo'qlik saltanatidan qaytgan ota bilan ulg'ayish qanday bo'ladi? Chin, menga shunchaki qiziq. Menimcha bu oson bo'lmagan. Ba'zan u meni haddan ortiq ehtiyotlab yuborar edi. Men maxsus xizmatga ro'yxatdan o'tganimda, janobga shaxsan otamga xabar bergan. U vaziyatni yumshataman deb o'ylagan. Men o'sha kunni hech qachon unutmayman. Otam singan jag'i bilan uyga kelgan. Yaxshi, men shug'ullanaman. Nima bilan shug'ullanasan? Menga ishoning. Panjaradan uzoqlash. Buni qanday qilding? Uni sezgilarga ta'sir o'tkazdim. Faqat qisqa masofalarda ishlaydi. Telepatning o'g'li bo'lish unchalik yomon emas ekan. Men boshida unday deb o'ylamaganman. Taslim bo'l. Juda soz. Endi sen Chu Jin san.
Bu men uchun sharaf. Endi men chujin ekanman. Klanga qanday xizmat qilishim mumkin? Sena kelajaging Shirai Ryuga bog'liq emas. Lekin klan bu mening oilam. Seni qabul qilgan vaqtim otangga va'da berganman. Meni otam yo'q. Albatta bor. U sen bilan faxrlanadi. Rekord vaqt ichida chujinga aylanding. Uni kelishini bilarmidingiz? Menga hech narsani aytmadingizmi? Chunki bunga qanday munosabatda bo'lishingni bilar edim. Akeda. Otang seni dushmaning emas. 10 yil bir marta ham ko'rinmading. Sen meni tashlab ketding. Men seni tashlab ketmadim. Men 8 yoshda edim. Onam o'shanda vafot etdi. Endi qaytib keldingmi? Endi darhol mag'rur ota bo'lib olaman deb o'yladingmi? O'g'lim, men yo'qol. Men senga o'g'il emasman. O'rningdan tur. Seni yana yiqitishni xohlayman. Takeda, pas qil. Kenshi seni tashlab ketmadi. U seni himoyalash uchun shu yerda qoldirdi. Nimadan himoyalash uchun? Onangning qotillaridan. Lekin u baxtsiz hodisa edi. Men ustoz Hasashiga shunday deyishni iltimos qildim. Aslida sening onang qizil ajdar qotillari tufayli halok bo'ldi. Men ularning nishoni edim. Suchin buning qurboni bo'ldi. Yaramas, hammasi seni deb. Sening otang o'z hayotini qizil ajdarning odamlariga qarshi kurashishga bag'ishlagan. Bu u uchun eng og'ir kun bo'lgan. Mendan haqiqatni yashirmasligingiz kerak edi. Sen tayyorgarlik ko'rmasdan onangning qotillari orqasidan tushgan bo'larding. Men seni xavf ostiga qo'ya olmasdim. Ustoz Hasashi sening jang mahoratingni sayqalladi. Endi sening tayyorgarligingni yakunlash vaqti keldi. Buni qanday qilding? Biz telepatmiz. Oilaviy xususiyat. Men fikrlarni o'qiy olamanmi? Mashg'ulotlarda biz sening barcha imkoniyatlaringni ochamiz. Keyin qizil ajdarning ortidan tushamiz. Birgalikda. Bu devoraning ishi. Bunga shubha yo'q. Faqat u bunda yaralarni qoldirishi mumkin. Devoradan nima kutishni hech qachon bilmaysan. Savol shuki, uning sheriklari bormi? Nima bo'ldi? Chinursan. U bizni sezib qoldi. Xo'sh, eski romp usuli. Takeda sen oldinda, Jeki oxirida. Kunjin, sen havodan himoyalaysan. Bajaramiz. Yerliklar, Devora ularni ozod qilgan. Natakasu. Bittasi tayyor. Endi ikkitasi qoldi. Agar qaytsak, buni menga o'rgatasan. Kelishdik. Sen ermak bilan shug'ullan. Men bunisi bilan.
Meni yolg'iz o'zing eplashga umid qilyapsanmi? Sen yo jasursan, yo ahmoqsan. Jasurmanmi yoki ahmoqmanmi? Asosiysi men tirikman. Qani bu yerdan nimani bilsak bo'lar ekan? Juda ko'p ruhlar. Uning ichida xizmat qilish bu bizning yashash mazmunimiz. Bizni Shao Kanning sehri bog'lab turadi. Xaos, ovozlar. Biz ko'pmiz. Sen esa bittasan. Sening kuching bizniki oldida hech narsa emas. Menga tashqi dunyoda yetarli bo'ldi deb o'ylayman. Otam nega iste'foga chiqqanini endi tushuna boshlayapman. Devorani topishimiz va tumorni olishimiz kerak. Qani ketdik, ular xushlariga kelib qoladi. Devora va yerliklar u tumorni o'g'irlagan va ularning qochishiga yordam bergan. U Raiden tomonga o'tib bizga xoinlik qildi. Sen meni yaralading, Devora. Qo'shinlarni tayyorlang. Biz yer saltanatiga boramiz. Biz bu yaramas Raidenda tumorni qaytarib olamiz. Barchamiz sog'-omonmiz. Menimcha bizni hech kim kuzatayotgani yo'q. Devora qayerga ketayotgani haqida bila oldingmi? Biz uni qon dengiziga qarab ketgan deb o'ylaymiz. Chinursan. Ota? U bu yerga kelyapti. Kuanchining oldiga. Qon dengiz yonida maxfiy portal bor. Kuanchi tashqi dunyoga qarshi hujum tayyorlayotgan paytimiz uni barpo qilgan. Juda yaxshi. Ota, nima qilyapsiz? Yo'qlik saltanatiga qanday borib qoldingiz? Endi kim kimni ehtiyotlayapti? Bilaman, siz xatolaringizni to'g'rilamoqchisiz. Lekin bu Sonya uchun. Biz bir oilamiz. Aynan mana shundan xavotirdaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen o'zingni asra, maylimi? Siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Sizni yaxshi ko'raman. Aloqa tugadi. Aloqa tugadi. Endi yengil tortdingmi yoki aksinchami? O'zim ham bilmayman. Bir nima deyish qiyin. Ularga hech narsa bo'lmaydi. Savol shundaki, menga nima bo'ladi? Biz o't ochish uchun yaxshi pozitsiyadamiz, lekin Kuanchi nega oddiy yo'ldan yuryapti? Aftidan u joduni bor kuchi bilan ishlata olmaydi. Men unga xizmat qilgan paytlarga nisbatan u ancha kuchsiz. Sarina haq. Shinnok unga kuch berayotgani yo'q. Ammo u baribir Kuanchi. Bilaman, sen kuzatuvchi bo'lish uchun kelgansan. Lekin agar xohlasang, har qanday rolni qabul qilishing mumkin. Men formada emasman. Operatsiyani xavf ostiga qo'ya olmayman. U yaqinlashyapti. Boshlang. La'nat. Aralashma, Jackson Briggs. Bor, qaytib yashirin. Yashirindimmi? Ha, men shunday qildim. Smoke you like a victory cigar. Zanglarni biroz qoqib oldim.
Uyingga xush kelibsan, Jackson Briggs. Bu yer meni uyim emas. Unda nega ahmoqlik qilib qaytib keldi? Men oilamni himoya qilishim kerak. Quan Chi meni oilam bilan birlashtirdi. U sen uchun ham shunday qiladi. Quan Chi senga yordam berayotgani yo'q. Sen Quan Chi'dan ozod bo'lishing mumkin, Kitana. Men senga yordam beraman. Xuddi Bihan bir paytlar menga yordam berganidek. Sen Bihanga juda yaqin bo'lding. Tuyg'ularing seni zaharlashiga yo'l qo'ydi. Tuyg'ular meni ozod qildi. Men tushunmayman, Kitana. Men bu yerda qilgan ishlarimdan uyalaman. Senga xuddi alvasti bo'lish yoqadigandek. Menga shu ma'qul. Men endi jabrdiyda emasman. Ha, men nima demoqchi ekanligingni tushunaman. Lekin bu yetarlicha sabab emas. Sen uchun hammasi barbod bo'lmagan deb umid qilaman. Yo xudo. Ko'pchilikni yo'qotdik. Qolganlar yaralangan. Bizning anavi do'stlarimiz-chi? Omad ulardan yuz o'girdi. Ular qochib ketishdi. O'zingiz yaxshimisiz? Men yaxshiman. Xuddi o'ylaganimdek. Qayerga yo'l olding? Jodugarni tutishga. Yolg'iz o'zingmi? Sen halok bo'lasan. Bu birinchi marta emas. Sen zaiflashib qolding. Shinnokni ozod qilishga ishonching komilmi? Buni aniq uddalayman. Devorachi. U uddalaydimi? U tumorni menga olib keladi. Men esa uni kutaman. Jackson Briggs. Qanday yoqimli syurpriz. Yoqimli joy yo'q. Endi Raiden tomonga o'tdingmi? Notavon ortadan notavon ergashadi. Raiden qudratli. U yerni qutqardi. U meni o'ldirdi. Bunday emas. Sen bilmaysan. U mendan hamma narsamni tortib oldi. Sen safimizga qo'shilishga loyiq emassan. Hozir o'limdan ham yomonroq narsa borligini bilib olasan. Senga yordam berishni istardim, Liu Kang. Jax, bunday qo'pollik kerak emas. Aljirash yetadi. Uyga qaytish yoqimli. Kenshi, uni ushladim. Juda sog'. Men shu yerda qolaman. Devora yo'lda. Sen Quan Chi'ni Sonyaning qo'liga topshir. U buni tilini buraydi. O'tir. Sen birinchi marta kishanlanmaganga o'xshaysan. Seni maxfiy so'zlaring qanday? Kotib Babalekka Quan Chi hibsga olingani haqida xabar bering. Biz uni bir necha soat ichida Fort Charles qamoqxonasiga yetkazamiz. Tushunarli. Ikkalangiz qo'riqlash uchun qoling. Konvoy 20 daqiqadan so'ng yetib keladi. Ha, u menga endi enagalikni ishonib topshirdi. Kech, hisobot bering. Devorani Makeb qoyalarigacha kuzatib bordik. Ammo keyin uning izlari yo'qolgan. La'nati. Jekining fikricha, Devoraning o'ziga xos fiziologiyasi uni topishimizga yordam beradi. Hozir u kerakli narsalarni sozlamoqda. Meni buyrug'imni kuting. Yaralash mumkin, o'ldirish yo'q. Chamasi 2 soatlarda. Serjant, guruhingizda 2 soat vaqt yo'q. Biz uni tezroq topishimiz kerak. Sonya. Kessi,
Harakatlaringni qadrlayman, ammo hozir bunga vaqt yo'q. Guruhingni bu yerga qaytar. Biz qayta yig'ilishimiz va guruhlarga bo'linishimiz kerak. Xo'p, ona. Ular qo'llaridan kelganicha harakat qilishyapti. Bilaman. General, mehmonimiz bor. Sizlar do'stsiz, to'g'rimi? U senga kelishini aytganmidi? Yo'q. General, ustoz Hasashi, kelishing haqida menga xabar berishmadi. Meni Kuanchi bilan ishim bor. Vaziyat nazorat ostida. Sen uni u o'lishi kerak. U Raidenga kerak. Kuanchi siz biz Liu Kang va qolganlarni qaytara olmaymiz. Ularni shunday qoldiramizmi? Xuddi qachonlardir sen kabi. Meni Kuanchidan boshqasi qiziqtirmaydi. Bunday qila ko'rma, Hanzo. O'zingga yaxshi bo'lmaydi. Demak, boshqa iloj yo'q. Sibiru! Kuanchi meniki. Men senga yomonlik tilamayman, General Blade. Odamlaringni to'xtat, Hanzo. Agar do'stligimizni qadrlasang, Kuanchini menga ber. Bas qil, sen to'siz, sen juda ojizsan. Xuddi eski vaqtlardagidek. Faqat Kuanchining o'limi mening g'azabimni yumshatadi. Hanzo, yo'q. Hamma Shirai Ryuga to'liq ishonadi. Ojiz jodugarni o'ldirib, bu ishonchni yo'q qilma. Bu ojiz jodugar meni barcha istroblarimni sababchisidir. Ustoz Hasashi, tashrifingdan mamnunman. Nimani xohlaysan? Gapir, men bu yerda uzoq qolishni xohlamayman. Sen Shirai Ryuni qayta tiklaysan. Men esa Lin Kuini qayta tiklayman. Ikkalamiz ham klanimizning qorong'u o'tmishini yo'q qilishni xohlaymiz. Barcha kuchlarni yer saltanati himoyasiga bag'ishlagan holda, umumiy maqsad dushmanlikni tugatish uchun imkoniyat beradi. Qaytadan boshlash zarur. Shuncha vaqtdan beri inkor qilganlaringni tan olasanmi? Shirai Ryuning qoni sening klaning qo'lida, mening oilamning qoni. Bizning sharafimizga dar haqiqat putur yetgan. Iltimos, o'tir. Biz Kuanchiga qullikdan ozod bo'lganimizdan so'ng men klanimni topdim. Klan ichidagi g'alayon buyuk ustozni rejalarini buzadi deb umid qildim. Ammo sektor otasining rejasini amalga oshirdi. Butun Lin Kuei kibirga aylantirildi.
Men sektorni va uning dodasini o'ldirishga qasam ichdim. Linkoyni qayta tiklash va halol nomni qaytarish. Meni Linkoy siyosati bilan ishim yo'q, Sub-Zero. Sektorni o'ldirganimdan so'ng Linkoy kiber tashabbus tufayli o'z obro'sini yo'qotmaganini bildi. Bizning klanimiz allaqachon barbod bo'lib bo'lgan edi. Senga bu yerda joy yo'q, Skorpion. Frost. Linkoy hali ham sharafsiz ekan. Ustoz Sasashi, to'xta. Nima uchun? Yangi fitna uchunmi? Men seni boshingni olaman. Bizning tariximiz shu yerda tugaydi, Sub-Zero. Nima qilyapsan? Men seni fitna qilish uchun taklif qilmadim. Frost kuchli, ammo aqli raso emas. U aslida nimalar bo'layotganini tushunmaydi. Men u bilan shug'ullanaman. Sen Linkoyning yo'qotilgan sharafi haqida gapirding. Ko'p yillar davomida sen Linkoyni oilang va qabilangning o'limida nohaq ayblaganingga ishonardim va sektorning raqamli xotirasi haqiqatni menga ochib berdi. Linkoy o'z va'dasini bajarishi kerak, sektor. Buyuk ustoz Shinnokka so'z berdi. Shinnokning so'zlari yolg'on. Xuddi seniki kabi. Hisob kitob vaqt keldi. Va'da qilganimdek Shirai Ryuni yo'q qildi. Hanzo Hasashi tirik. U senga xizmat qilayotgan arvoh Skorpion. Men Hanzo Hasashining o'limidan so'ng uning ruhini Skorpionga aylantirdim. Kelishuv buzilmadi. Biz qog'ozga emas, balki kelishuvga amal qilamiz. Sendan hech narsada qarzdor emasman. Harumi. Satoshi. Agar mening qabilam Shirai Ryuni yo'q qilishda ishtirok etganini bilsam edi, vaziyat boshqacha bo'lishi mumkin edi. Men seni akangni o'ldirdim, chunki men uni Bihanning o'limiga Quanchi javobgar. Sektor adashgan. Badal qolgan. Va buni Quanchi to'laydi. Qo'llarini yeching. Skorpion. Biz. Mening ismim Hanzo Hasashi. Sen meni xotinimni o'ldirding. Meni o'g'limni. Keyin mening miyamga kirib olding. Mening qasosimni noto'g'ri yo'lga burding. Ularni qaytarish uchun bo'lgan yagona imkoniyatimni tortib olding. Sening oilang. Men jim bo'l, jodugar. Endi seni hech kim qutqara olmaydi. Endi sen mendagi og'riqni his qilasan. Skorpion, to'xta. Quanchi. Tumor. Get over here. Yo'q. Ayrıca
qonga qon. Seni haqqing ado qilindi. Chanursa, bizni qo'yib yubor, tezroq. Shinnok. Ular qanday jimitdi. Ushbu shaxs Lord Shinnokga salom beradi. Guanchi o'zi uchun yaxshi xizmatchini tanladi. Mudofa chizig'i ortida meni yer saltanatiga qaytarish juda oqilona qaror. Guanchi ularni aldadi. O'zini ushlab berdi. Uni bu yerga olib kelishlarini bilar edi. Afsus, u rejalari amalga oshishini ko'ra olmay qoldi. Endi sizdan kutilmagan syurprizlar kerak emas, janob Keich. Uni qo'lga oling. Lord Shinnokka sharaflar bo'lsa. Yo'lga tushish vaqti keldi. Yerning qo'shinlari hali ham yo'qlik saltanatida. Men bilaman. Ular zararsizlantiriladi. Voy la'nati. Ona. Otam qani? Shinnok. Ona, ona, qayerda ular? Ona? Seni otang. Shinnokning qo'lida. Samoviy ibodatxonada. Raiden. Raiden, qadrdon do'stim. Master Boraycho, seni ko'rganimdan xursandman. Uzoq yillardan beri ko'rishmagan edik. Ha, uzoq. Juda uzoq. Eski jangchilar birga bo'lishlari kerak, to'g'rimi? Fikringa qo'shilaman. O'ylashimcha, sening tashrifing yaqinda yuz bergan voqealar bilan bog'liq. Ha, ha. Shinnok qaytib kelishdan xavotirdaman. Sen bilan bog'lanishga harakat qildim. Biror ko'ngilsizlik bo'lishidan qo'rqdim. Shinnokning tumorini o'g'irlagandan so'ng Kanot uzoq qo'ydi. Uni zararsizlantirish uchun ko'p begona dunyolarni kezib chiqishga majbur bo'ldim. Men Sinseyga qaytishim kerak. Kuchlarni tiklash uchun. Demak, sen uni qaytara olasanmi? Shinnokning tumorini aniq bilmayman. Kanonning tuzog'ini zararsizlantirish unumli o'tdi. Men kuchlarni tiklayman va General Blade bilan gaplashaman. Agar biz Shinnokni o'tgan urushda yo'q qilganimizda edi. Agar u o'lgan bo'lganda edi. Bu qanday go'zallik. Bunda katta qudratni his etyapman. Ushbu falokatni o'z foydamiz tomonga bura olamiz degan umiddaman. Qanday qilib? Guanchining sehri biz uchun qadrdon bo'lgan ko'plab insonlar ruhini bog'lab turadi. Uni ushlab biz ularni ozod qilamiz. Liu Kang va Kung Lao'ning qaytishi. Buni iloji borligiga ishonaman. Agar Guanchi tirik bo'lsa. Yo'qlik saltanati zulmi ostida qolgan do'stlarimiz uchun uzoq vaqtdan beri hasratdaman. Kung Lao va Liu Kang. Ular o'z o'g'limdek edilar. Men ularni hayotga qaytarish uchun qo'limdan kelgan ishni qilaman. Master Boraycho haq. Shaolin ustalari kemaning bortida.
Boraycho ikkita kema haqida gapirgan edi. Ikkinchisi allaqachon bo'shatilgan. Biz uni qayerga ketayotganini aniqlashimiz kerak. Ular gaplashyapti. Buni o'zim hal qilaman. O'zingni qo'lga ol, Kunglao. Ular Wuxi akademiyasiga hujum qildi. Ustoz Venni o'ldirdilar. Biz kesib o'tmaydigan chegaralar mavjud. Hattoki bu tarkatanlar bilan bog'liq bo'lsa ham. Yaxshi, Lord Raiden. Men hali ham Shao Kahn bunday hujum qilishga qaror qilganiga ishona olmayman. U yer saltanati qanchalik himoyasiz ekanligini ko'rsatdi. Yangi turnirda qatnashmasdan boshqa ilojimiz yo'qligini Shao Kahn bilgan. Liu Kang Shang Tsungni yengdi. U Shao Kahnni ham yengadi. Hammasini o'z vaqti bor, Kunglao. Avval Shaolinni ozod qilamiz. Bortda hamma bormi? Ushbu shaxs ham birga ketadi. Biz tayyormiz. Shao Kahn garovdagilarga hech qanday ziyon yetkazmaslikni talab qilmoqda. Ularning yaralari qo'rqinchli emas. Umid qilaman, Baraka. Sening foydang uchun. Sen uchun ham. Agar ularga zarar yetsa, men bilan gaplashishingga to'g'ri keladi. Tarkatanlarni yengish shunchalik osonmi? Empalahey, Baraka. Quruq tahdidlar, Raiden. Sen turnirgacha yashamaysan. Sen bo'sh yerga bo'sh qo'l bilan qaytasan. Chetga o't. What's wrong here? Qanday kuch? Kimsan o'zi Raiden? Men haqiqat va nurman. Men yer saltanatini himoya qilaman. Ushbu shaxsga yer saltanatining taqdiri qiziq emas. Hukmdor gapirgan paytda unga quloq sol. Ular bizga muammo bo'lmadi. Hammasi hal bo'ldi. Qani unda bortdagilarni ozod qilaylik. Keyin ikkinchi kemani izlaysizlar. Qayerga yo'l oldingiz, Lord Raiden? Turnir tez orada boshlanadi. Imkoningiz bo'lgan zahoti menga qo'shiling. Biz yutamiz, Lord Raiden. Bunga meni ham shubham yo'q. Boraycho. Yana bir ittifoqching yengildi. Agar u o'lsa, men uning ruhini olaman. Sen uni kuchini bilmaysan. Sen uni ruhini bo'ysundira olmaysan. Uni o'ldirishni buyurasizmi, Lord Shinnok? Hozir emas. U dunyosiga qanday zulm qilishimni tomosha qiladi. U menga qilgani kabi, men ham uni zindon band qilaman. G'alabadan oldin katta gapirish kerak emas. Men g'alaba qozonib bo'ldim, Raiden.
Kunglao, Pascal, men Shinnok va yo'qlik saltanatiga xizmat qilaman. Chunki Shao Kahn seni o'ldirdi. Sen bunga yo'l qo'yding. Men sening o'limingda yanada faol ishtirok etaman. Sen yaxshiroq taqdirga loyiqsan. Bu sening taqdiring emas, Liu Kang. Yana ko'rishlarmi, Raiden? Sen hali ham kelajakni ko'ryapsanmi? Ko'rishlar yo'qoldi, lekin men nima bo'lishini bilaman. Men seni mehribonliging tufayli shu yerdaman. Bu baxtsiz hodisa meni hali ham qiynaydi. Senga rahmat aytish kerak. Sen meni ozod qilding. Sen ko'r-ko'rona xizmat qiladigan hukmdorlar. Men Shinnokka ularni yo'q qilishda yordam beraman. Yo'llarimiz aynan shu yerda kesishganidan afsusdaman. Senseyni iflos qilmaysan, Shinnok. Biz ko'plab asrlar kurashdik, Raiden. Va nihoyat bizning kurashimiz tugadi. Endi menga hech kim bas kela olmaydi. Yer saltanatining kuchi endi meniki. Yo'q, Shinnok. Endi seni boshqalar yengish uchun kelishadi. 15 daqiqadan so'ng qo'namiz. Samoviy ibodatxonaga yer usti orqali kiramiz. Nega to'g'ridan to'g'ri bora olmaymiz? U yer boshqa kvant holatda mavjud bo'lib, bizning voqeligimizga mos kelmaydi.
U yerga odatiy yo'l bilan borib bo'lmaydi. Nima bo'ldi? Biz yolg'izmiz. Hech kimdan yordam kuta olmaymiz. Yoki biz uddalaymiz, yoki biz albatta uddalaymiz. Yo xudo, bu nima? Bilmadim. U to'g'ri biz tomon kelyapti. Yaxshilikka bo'lsin. Kamarlarni taqib oling. Men buni qo'ndiraman. Ibodatxona bu yo'nalish bo'yicha taxminan 15 km uzoqlikda. Oy nuri ostida o'rmonda sayr qilish boshqacharoq vaziyat bo'lganda yoqimli bo'lardi. Tabiatni yoqtirasan deb o'ylamasdim. Biz onam bilan xuddi shunday o'rmon yaqinida yashaganmiz. Xotiralar esga tushadi. Ishni tugatsak, albatta sayr qilamiz. Jin ursin. Uchib keta olmaymiz. Qisqa tutashuvni deb simlar erib ketgan. Unda yo'lga tushamiz. Vaqt ketyapti. Ular bu yerda nima qilyapti? Tumorni izlashayotgan bo'lsa kerak. Unga Shinnok haqida aytish kerak. Yarashish zarur. Ularni oldimga keltiring. Bu mumkinmi? O'rmon ichiga qani ketdik. Ular jim, ayyorlar. Ermak, biz ularni sezyapmiz. Ammo bu o'rmon ruhlar bilan to'lib toshgan. Ha, juda ham yaqin. Bu yana nimasi bo'ldi? Men seni ko'rib turibman. Jeki, ehtiyot bo'l. Agar unga tegsang, menga javob berasan. Qoyanga qaytib o'rmalab ket, reptiliya. To'xta, senga suv kerak. Tepaga qara. Ko'ra olyapsanmi? Ha, ha, lekin qara. Endi yaxshimi? Ajoyib. Buni keyinroq muhokama qilamiz. Xonimlar birinchi tanlaydi. Men Ermakni tanlayman. Sen Jackson Briggsning zurriyodisan. Men bundan faxrlanaman. Sen unga nima qilganingni bilaman. Biz seni otangni qo'lsiz qoldirdik. Sendan esa hech narsa qoldirmaymiz. Bu siz uchun ota. Tor, qattiqroq, qattiqroq. Ko'zlaring qanday yorqin. Men ularni yulib olaman. Xila, aldov. Hech qanday fokuslarsiz. Faqat halol qo'l jangi.
Bitta da ikkita. Bu yaxshi. Biz devora shu yerda ekanligini bilamiz. Tumor qayerda? Kotilkan, vaziyat o'zgardi. Yolg'on gaplaringni menga aytmaysan. Unga aytasanmi? Hozir emas. U bilishi kerak. Men bandman. Men ikkingizni ham o'ldiraman. Shinnok ozod bo'ldi. U Raidenning samoviy ibodatxonasida va allaqachon u yer saltanatining hayot manbayini zaharlagan. Osmon qaynamoqda. Yer saltanatining kuni bitdi. Birga kurashsak unday bo'lmaydi. Men Shinnokning ko'nglini olayman. Sizlarni boshingizni unga tortiq qilaman va tashqi dunyo himoyasini kuchaytirishga ulguraman. Bizga seni yordaming kerak, Kotilka. Yer saltanati allaqachon o'z imkoniyatini qo'ldan boy bergan. Endi u Shinnokka tegishli. Sen bizga kerak eding. Yetadi. Ming la'nat. Sizlarga qanday bilmadim u, bu menga tushga o'xshayapti. G'alati tushlarga qandaysan? Notavonlar, sizlar bugunoq o'lasiz. Nita! Sizlar birgalikda tenglik bo'lmagan jangda qarshi turib berdingiz. Zaif jangchilar bunga qodir emas. Rahmat buyuk ustoz. Men Kotilkanni tashqi dunyoga qo'yish uchun shu yerda qolaman. Samoviy ibodatxonaga boring. Yer saltanatining taqdiri sizning qo'lingizda. Lord Shinnok deyarli tugatdi. Tez orada senseyning zaharlanishi ortga qaytarib bo'lmaydigan darajaga keladi. Unda bosqinni davom ettirish mumkin. Raiden va uning ittifoqchilari bizga qarshilik qila olishmaydi. Bu dunyo qulasa, g'alabaga bo'lgan yo'l ochiladi. Lord Shinnokka Oni va Orochi tayyor ekanligi haqida xabar ber. Uning buyrug'i bilan biz ularni yer saltanatiga qo'yib yuboramiz. Sen Raidenning falakka olib boruvchi portalini topdingmi? Ha, ammo sehr bilan berkitilgan. Biz o'ta olmaymiz. Bunday bo'lmasligi kerak. Yer saltanati vayron bo'lgandan so'ng, biz Shinnokning qasosini yakunlashimiz kerak. Falakka bostirib kirib, oqsoqollarni yo'q qilamiz. Ketdik. Falakka hujum qilish? Agar Shinnok oqsoqollarni yo'q qilsa, oxir zamon bo'ladi. Ishonaver. Kunglao. Uni bunday ahvolda ko'rish. Agar buni uddalamasak, yo'qlik saltanatida choy tashib yurishimizga to'g'ri keladi. Takeda. Onang senga uni do'stlarini nima qilganimni aytmaganmi? Barchasini ko'z ochib yumguncha yo'q qilganman. Va o'z qizingni ham. Bundan faxrlanasanmi? Biz o'lim bilan bog'langanmiz. Sen bizga qo'shilasan va men senga munosib tarbiya beraman. Yaxshi taklif, onaxon. Lekin men bunga aralashmayman. Sendan qarzdorman. Buni eslab qolaman.
Yo'limdan qoch, malika. Meni bir og'iz so'z bilan to'xtatish mumkin deb o'ylaysanmi? Yordam uchun rahmat. Doimgidek. Vaqt o'tyapti, xonimlar. Yo'q. Birinchi o'lishni xohlaysanmi? Unda shunday bo'ladi. Sen hech kimni o'ldirmaysan. Jekiga yordam ber. Senga qiyin bo'ldi. Sendan yaxshi hamshira chiqadi. Men kurasha olaman. Jeki, yaxshimisan? Qo'rqinchli narsa yo'q. Xuddi Kurdistondagi kabi. Bu nimasi? Sizlar boring. Men va Jeki ular bilan shug'ullanamiz. Nima? Biz ularni ushlab turamiz. Bu xavfli. Jinursan. Bardam bo'ling. Hammasi tugasa ko'rishamiz. Ular seni go'shting ta'mini sezmoqdilar. Chuqurroq kirib boradilar. Ular seni ichingda o'sadilar. Seni ichingdan azoblaydilar. Yo xudoyim. Dada. Avval otasi, endi qizi. Qiziq, ularning ta'mi bir xilmi? Sen qo'ng'iz bo'lsang, men senga qarshi o'ynaman. Ey, qovoqcha. Qovoqcha uchun endi men kattalik qilaman. Yo'q. Shinnokning oldiga bor. Lekin seni yaxshi ko'raman. Dada. Demak, sen Johnny Cage'ning zurriyotisan. Uning nasl-nasabini yo'q qilish uchun qanday yaxshi imkoniyat. Senga u kerak bo'lsa, meni yengishingga to'g'ri keladi. Ha, mana bu yaxshi. Otangni qanday tilga pora qilishimni tomosha qil, kech xonim. Kim menga qarshi chiqsa, uni azobli o'lim kutyapti. Yaramas! Bu rostdan ham oilaviy qobiliyat. Otangning kuchi seni qutqara olmaydi. Tirik qolish uchun hatto umid ham qilma. For punishment. Cage'dan qabul qilib ol.
Bu seni işin mi? Ajoyib. Cassandra Cage. Meni joylashtiring. Sensei. Nima? Lekin sen o'lasan. Uni tozalash zarur. Shoshiling. Chekinishimiz kerak. Oy nuri ostida sayr. Kutsam bo'ladimi? Hech qanaqa sayr yo'q. Xovuz. Soyabonli kokteyllar. Qo'lni ber. O'tirikmi? Zo'rg'a nafas olyapti. Unga yordam beraman. Sen otangga qara. Eslaysam, sen uchrashuvga chiqishni boshlaganingda men asabiylashgan edim. Sizdan boshqasini uyga olib kelishimdan qo'rqqanmisiz? Unoq, go'zal qiz, dunyoni qutqaryapti. Mening vazifam bajarildi. Bu yoqqa. Mana shu yer. Shinnok va devorani izolyatsiyalang va shifokorni toping. Seni davolaymiz. Tez yordam yo'lda. Kes seni ko'rishing kerak edi. U Shinnokni devorga chaplab qo'ydi. Men unga ishonaman. Sen va sening jamoang buyuk missiyani bajarishdi, Jonni. Eshitdingmi, Kessi? U meni Jonni deb atadi. Nega unday bo'lmasin? Men juda uzoq vaqt Yer saltanatini urush dahshatlaridan himoyaladim. Yana va yana biz raqiblarni mag'lub etdik. Lekin biz haq olmadik. Ular tovon to'lashini talab qilmadik. Rahimdillik bilan biz nimaga erishdik? Yangi ig'volar, yanada ko'proq zo'ravonliklar. Yo'qlik saltanatining yangi hukmdorlari, meni yaxshilab eshiting. Men endi yer saltanatini himoya qilish bilan cheklanib qolmayman. Kim tahdid qilsa, hammasini topaman va yo'q qilaman. Hech qanday achinish yo'q, rahim shafqat yo'q.
Shinnok oqsoqollardan biri bo'lgan. U o'lmaydi. Lekin o'limdan ham yomonroq taqdir bor.